doimiy charchoqning sabablari bu juda ham haddan tashqari o'y fikrini ko'pligi. Biz atrofdagi olamni faqatgina o'zimizni anglashimiz orqali, ya'ni o'zimizni fokusimiz orqali ko'ramiz. Atrofdagi vaziyatlar to'g'ri bo'layotgan bo'lsa ham, biz o'zimizni dunyoqarashimiz orqali bu narsalarni noto'g'ri deb o'ylashimiz mumkin. Shu sababli insonda o'y fikrlar ko'payishi boshlaydi, noroziliklar boshlanadi, ichkarida kurash boshlanadi. Va har doim doimiy ravishda o'ylab yurish, o'tmishni va xafa bo'lgan insonlarni o'ylab yurish insonga charchoq beradi. Qachonki inson bu narsani tushunib, o'y fikrini to'xtatsa va o'zini diqqatini kerakli narsalar bilan jalb qilishni boshlasa, ana o'shanda charchoqlardan ham xalos bo'lishi mumkin. Aslida o'y fikr ko'paygan paytda inson o'zini juda ham bir zaxira energiyasini sarflab qo'yadi. Ya'ni kuchini yo'qotadi o'y fikrlarni ko'pligidan. Shuning uchun insonda xuddi holsizlik, kuchsizlik shunga o'xshash holatlar kuzatiladi. Aslida sizni o'y fikringizni ko'pligidan bu holatga kelib turgan bo'lasiz. Tushungan bo'lsangiz, demak, o'y fikrlarni to'xtatish kerak. Va hozir va shu yerda yashashni o'rganish kerak. O'y fikrlarni qo'yib yuborish qiyin bo'lsa, unda inson o'z ustida ishlash kerak bo'ladi. O'zini qiynayotgan savollarga javob topsa, albatta xotirjamlikka keladi.